Assalomu alaykum hurmatli Gold Tuning obunachilari. Bizning YouTube platformasida ko'rib turganlar. Gold Tuning xudo xolasa jamoasi izlanishdan to'xtamay turibdi. Bizda yana bir kichkina yangiliklar bor. Kichkina yangiliklarimizni sizlarga YouTube'da qo'yib beramiz. Bilasizlar, YouTube'da hamma narsani narx-navosi bilan aytganmiz. Endi hozir bizlarda kichkina yangilikimizni aytamiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpiska tashlab qo'yishni unutmanglar. Kichkina yangilikimiz shu bo'ladi. Bugungi kunda internet zo'r rivojlanib ketgani sababli her kim her xil tanıyışlarını maqtab turibdi. Ya'ni her garaj har xil plyonka ishlatib turibdi. Her kim her xil plyonkani maqtab turibdi. Yoki bizlarga kelsangizlar tanıyışga udurmoqqa, sizlarni avval o'zlaringiz udurgan plyonkani nomini bilsangizlar, shu sizlarga qulay bo'ladigan bo'lsa, aytgan garantiyasini aqlab bergan bo'lsa, sizlar kelgan vaqtlaringizda bizlarning garajimizda shu tanıyışga bo'lmasa, ya'ni shu sizlar udurajak tanıyışga bo'lmasa, bizlar hozir yana tanıyışlarni uyina kelamiz. Ben taraflardan görüşeriz uchun. Bir tanıyışçı optim bo'ladi ağalar. Bir optima ishlashadi. Bize şunu sizlarga metrli, inanda metre chiqarib qo'ydilar. Sizlar aytgan plyonkani metrli oldirib urib berish xizmatimiz bor. Bu gap bilan aytayman, sizlar kelgandan keyin ishlaringiz bitmaydi, yetmaydi, ishlaringiz bitmaycha yetmaydi. Desangizlar, liboy turdagi tanıyışchalarni urib berib bilamiz. Iloji boricha sifatlatib, sizlarning vaqtlaringizni ko'p elamagan holda qilib beramiz. Faqatgina 20 minut birden bizlere barınca yetken vaqt bo'ladi, pauza bo'ladi. Qolgan ishlari shu o'zlarimiz aytgan vaqtda disitatadan shot ketib garantiyali verjan qilib beramiz. Bundan tashqari bu yerda salon laminatsiyalar bor. Sizlar bir nazarda tushuninglar. Shu yurttuğan rololaringiz YouTube'da endi откровенно söyleyeyim. Her qaysi $400, $500 turadi. Bu narsani bize ekkelib qo'yishimizni qiyin, ekkelib qo'yishimiz. Men o'zim LG laminatni ekkak qo'yibman, misol uchun bir ulan ikkak qo'yibman. Boshqacha laminat yurgan bo'lishlaringiz mumkin. Laminatlarni men 10dan ziyod turi bor. Yurgan bo'lishlaringiz mumkin. Boshqacha laminatlarni ularni bize sizlarning mashinalaringiz modeline qarab, ya'ni ulug' kichikligine qarab, shuni o'zlarimiz o'lchak ko'rib oldiramizdan qilib beramiz. Ya'ni muammo bo'lmaydi xudo xolasa. Shu qisqacha aytib aytadigan bo'lsam, sizlarda endi Gold Tuningga kelib, xohlagan turdagi tonirovka, salon laminatsiyalarni kelib urdirib, qildirib ketishlaringiz mumkin. Nodimiz kanalımızda yangi bo'lsangiz, podpiska tashlab qo'yinglar. Bir kichkina yangilik o'zi. Shuni ham aytib o'tayim dedim. U men uchun zo'r, sizlar uchun bilmadim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.